Sababdan Moskvadan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lganlar yoki O'zbekistondan Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar shaharlariga kelmoqchi bo'lganingizlar uchun nomerlarni ekranda qoldirib qo'yamiz. Transportlarimiz yangi zamonaviy avtobuslar, hamma yo'lda kerak bo'ladigan jihozlar bilan jihozlangan. Osilarni avtobus yo'lda ketib turgan holatini ko'rib turibsizlar, chiqib o'zimizni xizmatlarimizdan foydalanib yo'lda ketib turgan musofir hamyurtlarimiz bilan bir-ikki og'iz gaplashamiz. Bu avtobusda ichki ko'rinishi bo'ladi. Hamma odam o'zini o'rindig'ida o'tiribdi. Har biletsiz bormi? Ko'rsatib olaman biletni. Har bitta odam o'zini o'rindig'ida kartani ushlaydi. Mana zaryadniklar hammasi ishlaydi. Vaqtlilar beradi, to'y qilib beradi. Biletlar ko'rishni mumkin. Vaqtlilar beraman. Har bitta odamni qo'lida qanday bileti bor. Bilet narxlarini tez o'zgarib turadi 7000 rubldan. Onlayn sotib olish mumkin. Onlayn olmoqchi bo'lganlarga nomerlarni ekranda qoldirib qo'yamiz. Telefon qilib xizmatlardan foydalanish mumkin. Siz reklama qayerda ko'rdingiz? Reklamani YouTube'da ko'rganman. Keldim mana shunda qatti. So'rabdim. Olinglar sizlar bu ishonchli O'zbekiston Respublikasi. Yaxshi to'g'ri. Bu yaxshi deyapsizmi? Ma'qul avtobus. Nima deysiz avtobus kerak? Takliflarni o'zgartirish kerak bo'lgan joylar bo'lsa aytaver. Xullas hammaga oq yo'l. O'ylashimiz bo'yicha avtobusda xizmat ko'rsatish hammaga ma'qul. Sababdan Moskvadan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lganlar yoki O'zbekistondan Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar shaharlariga kelmoqchi bo'lganingizlar uchun nomerlarni ekranda qoldirib qo'yamiz. Kanalga podpisatsiya bosib, videoga obязательно like bosib, kimda qanaqangi taklif murojaat bir narsalar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada obязательно yozib qo'yinglar. Qizil libos bo'ladi.